Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilari, aziz yurtdoshlar, YouTube tomoshabinlari. Bugun 28-sentyabr sanasi bilan qarshi mashina bozorida Matiz narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz, xudo xolasa. Kanalimiz yangi mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Podpisasini bir marta bosib qo'ysangiz, kanalimizga obuna bo'lasiz. Bir dona like bosib, qo'llab turasizlar degan umiddaman. Like ayamaymiz do'stlar, o'shuni pasi belgichasi bor. Matizlar xudo xolasa ko'proq chiqqan bu bozor. Bir boshidan ko'rsatib ketaveramiz. Bestmi, oddiysimi, qanaqasi bo'lsa, to'g'ri kelgan so'rab ketaveramiz. Mana bu yerda bitta best bor ekan. Shunaqa qilib videoni uzmaymiz do'stlar. Nechinchi yillar aka bu? Assalomu alaykum. 10 qancha deyapsiz? Shu o'rinda kanalimizdan bir foydali reklamani sizlarga tavsiya qilaman. Siz Rossiyadan turib O'zbekistonga kelmoqchimisiz yoki aksincha O'zbekistondan Rossiyaga bormoqchimisiz? Xullas, Sankt-Peterburg deysizmi, Rossiyani xohlagan oblast shaharlariga taksi xizmatlari, avtobus xizmatlari, mikroavtobus xizmatlari hammasi yo'lga qo'yilgan. Uning uchun quyidagi raqamlarga telefon qilsangiz, Maftuna opani o'zi ko'taradi va chiroyli narxlarda kelishtirib beradi. Shu o'rinda aytib o'tib ketaman, Jahon Gurus kanalidan telefon qilamiz, bir og'iz aytsangiz, aksiya va skidkalar qilib berishadi. Ulardan tashqari Rossiyadan turib Qozog'iston hamda O'zbekistonga kirdi chiqdi xizmatlari mavjud. Uning uchun alohida mana bu nomerga telefon qilasizlar va Rossiya Federatsiyasining ichida shaharlar aro taksi xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Xullas, bir og'iz telefon bilan ishlaringiz bitadi. Hammalaringizni kutamiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. 2010 40 million so'ralayotgan ekan. Kraska qanday edi? Bir beriga bor. Ha, udar yo'q asosiy, ha. Kraska yoqqa beqqa bor. Udar bo'lmagan ekan. 2013 yil mashinada endi bo'ladi. Tor porshinda metan sanovka qilingan, konditsionerlar bor, rul gidravliki. Konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi. Qancha yuribdi mashina aka? 551 000. Mashina qayerda aka o'zi? Toshkent. Toshkentniki, ha? Qo'shiqni uchib turasizmi? Ha. Qo'shiqni sal pastroq qilib turing aka. Metan qanday edi? 65 talik. Shu yil qo'yilgan. 65 talik shu yil qo'yilgan ekan, metan 10 partiya. Toshkentda viloyati. Qani kiringlar. Bozor nima deyapti aka, so'raganlar bo'ldimi? 37 ga bermadim. Bozorga 37 million berilmagan ekan. U sotish narxingiz nimadir qo'ysa ketadi deb bo'lmasam, ha? Varianti bor? Telefon nomerini aytaverasiz. 90lik 518 2650 telefon qilaverasizlar mana shu nomerga. Bemalol. Bu yerda nimalar ham bor aka, spoilerlar. Shunday deylar, adashmasam. Hop, mana bu ham mashinasini ko'raylik ham. 103-chi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yili nechchi? 2012 yo'ki. Qancha so'rayapsiz? Buni 46 million. 2012 46 million so'ralayotgan ekan. Kraska endi toza-da bo'lmasam, ha? Kraskasi bor ekan, bitta kirlasi yo'q. O'ngami? Ha, ichi o'tmagan. Xo'p, o'ng tomon kirlarga kraska bor, ichi o'tmagan. 2012 46 million so'ralyapti, do'stlar. Metanlari bor, 65 talik. Qachon qo'yilgan bu? 2018 yil qo'yilgan. Metan 2018 yil qo'yilgan ekan. Rulla gidravlik. Ha, lüks mashina. Lüks. İkita eshiklar elektroniki, orqa eshiklar ruchnoy bo'ladi. Tay qismi. So'raganlar bo'lyaptimi? 198 ming yurgan. Savdo bo'lyaptimi? Qanchani ko'rdi? 44 mingdan so'rashyapti. U yetib qotdi-ku, kammi? O'zi balon yaxshi-ku. Nimasini qarayapsiz? Naqd pul bilan kelsa bermaysiz-da bo'lmasin, ha? Naqd pul bilan 45 million bo'lsa beraveraman. Oxiri 45 million bo'lsa beraveradi. Telefon nomeringizni berib qo'yasizmi? Hech qanday xarajatsiz mashina. Motorlari yaxshi hammasi. Motorlar qilgan. Yo'q emaydi hech qanaqa. Ish bildingiz bo'lmi? Assalomu alaykum. 18 million ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechiga? 12. Nomer berib yuboring.
91'lik. 963. 963. 61-36. 61-36. Qayerdan sizga? Qarshi shahar. Qarshi shahar. Assalomu alaykum, zo'rmisiz? Rahmat. Telefon qilib yurasizlar, akalar. Egalari bor-boridan so'rab ketaveramiz. Bu fer qora ekan, mana bu. Yiliq. Sizlarnikimi, amaki? Assalomu alaykum, zo'rmisiz? Yili necha ekan? 2010. 2010. Qancha so'rayapsizlar? 45 milyon so'ralyapti. Kraska qanday? Kraska yo'q, 1 tomchi ham kraskasi. 1 tomchi kraska yo'q. Javob beriladi, mashina. 2010-yil kraska toza ekan. Probeg qancha bo'lgan o'zi? 30 ming. Halol yurgani 30 ming. 2010 hisobiga oladigan bo'lsak, saqlangan mashina ekan-da. Qayerdiki o'zi? Koson. Kosonni mashinasi. Bu gaz pas hiç nasıl koyulmagan bu mesela? Benzinde yürgen moşuna. Savda bu mu adı kalış? Hazır aştakiler, kuzumda oldu da. Yenge matiz egen. 30.970 kilometre yürgen. Prastoy. Bagaj kalitini açılar mı? Karı orası mı? Balonlar ham yangi. Balonlar ham o'ziniki. Zavod o'zining. Zavod uskay balon ha bu. O'zining radni aytib. Xo'p, 45 dedilaringizmi narxini? 45 million kami bor. Ozgina kam bor. Baravari ketib qolamiz. Ha, berilmagan narx 43 bo'lgan. Uydan so'rashgan 43 millionga berilmagan. Ha, bu ochib turaversan ko'radi. Ko'radigan. Telefon nomeringiz bepas. 33lik. 33lik. 330. 330. 1200. 1200. Variant bo'lsa-chi aka? Yo'q, naq faqat. Savdo faqat naq degan. Bo'ldi aka, savdosini bersin. Ishqibozlar bo'lsa. Ko'ringlar. Assalomu alaykum, xormang. Yaxshimisiz? Nechinchi yil bu? 2006. Qancha deyapsiz? 2006, 36 million so'ralayotgan ekan. Bu kraskalar qanaqa aka? Chaqa-chuqqa, mayda-chuyda. Petnolar bor, chaqa-chuqqa, mayda-chuyda. Tak mashina benzinda. Rul gidravlika ekan. Bir chiqar tayoq yemagan demasam, ha? Bozor nima deyapti ekan? 30 30 ta berib, mana 33 ta beraman. 37 ga 33 ga bermadingizmi? 32 ga bermaganmi, 33 ta beraman. Ha, 32 millionga berilmagan, 33 bo'lsa berilar ekan. Motor xadovoy qanday xarajatlari yo'q? Motor qilingan, zakovli, xadovoy ham bo'lgan. Motor ham, xadovoy ham bo'lgan. Ikkita pachimli qo'ysa bo'ladi. Xadovoyga-da, ha? Xadoviga ikkita pachimlik qo'ysa bo'ldi ekan. 392 ming probeg ko'rsatib turibdi. Telefon nomer berayapman. Tiganimni. Bu gaz qo'yilmaganmikan, ha? Mashinaga gaz qo'yilmaganmi? Qo'yilmagan. Telefon nomer berib yuborasizmi? Nega? 90lik. 221. 99. Nechi? 99. 99. 07. 07. Qayerda ketdingiz aka? Shahar do'ziniki. Xo'p bo'ladi. Ko'ringlarchi, ma'qul bo'lsa so'rayverasizlar. 33 millionga berilar ekan oxiri. Variant ham bo'lami yo'qmi aka? Naqdga bo'ldi. T
Demek hali ko'p matizlar egalari kelmagan, shu sababli mana shu tarafdan ko'rib boraveramiz. Nima gap, nima so'z? Bu nechinchi yil ekan, aka? 2005. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? 2005. Qancha deyapsiz narxini? 37. 37 million so'ralayotgan ekan. Kraska nima deylik, aka? Qanaqada o'zi? Kraska biz joyda bo'lishga bo'lmaydi. 100% emas. Şey bütün hamıca ya. Ne urulma gel maşını çıkarın. 10% kras kaça bora gel. Ta yok egen cevap yok. 34 gibi urulma. Şu bazar mı? Şu bazar mı? 34 milyon gibi bir madiz. 35 bası bir ası. Bu masam. Varantları bulam. O'zida borini berib qolganini gaplashsangiz bo'ladi. Kelishishga bog'liq. Kelishishga bog'liq. 157 ming ko'rsatib turibdi. Ne almashmagan-a bu? Hop. Yiliga nisbatan 1.5 kuruy bo'lsa. Nima ekanda hal ko'p yurmapti. Nima gaz umuman qo'yilmaganmi? Yo'q, benzinda. Gaz nimaligini bilmayman. Mashina benzinda yurgan. Yurganlargacha halol-a? Ha. Qaytarish unaqa narsa bo'lmagan deb degan. Ha, bo'ldi, yaxshi turibsiz. Balon nima ekanda? Yangi. Motor qismidan, xadoy qismidan xarajat bormi yo'q? Yo'q, yo'q, yo'q. Xarajat yo'q-a? Akkumulyator ham yangi. Akkumulyator yangi, motor yo'q emaydi. Motor korobka 100%. Telefon nomeringizni berib qo'yasiz? 94lik. 94lik. 294. 294. 2209. 2209. Telefon qilaverasiz akalar. Ha, kelishsangiz varianti ham bor ekan. Qayerdagi aka mashina? Muborak. Muborakni mashinasi. Xo'p bo'ladi. Savdosini bersam, ha. Nechinchi yil ekan, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ichasiz. 2012. Bufer qora variantlardan-da, ha? Qora bufer ishbozlar uchun maxsus. Maxsus qora bufer ishbozlar uchun ekan, mana. Kraska qanday? Kraska toza, orqa eshigi ozgina sepilgan, yuzakicha o'tmagan. Mana shu tarafga. Mana shu taraf. Orqa eshigi ozroq sepilgan, ichi o'tgan joyi yo'q deyapti. Boshqa joyi umuman sepilmagan ham, ha? Boshqa joyi yo'q ekan. Narxi nech pullar? Narxini 45 deyamiz, savdosi. 45 million savdosi bor. Balonlar yangi. To'rt balon yangi. Nech yil edi bu? 13. 13. Yangi balon qo'yilgan edi. Motor ochilmagan, yo'q emaydi. Motor ochiqsizmi? Motor ochilmagan. Ochilmagan ekan motorlar. Propanda mashina. Propan tabletkasi bor. Prostoy masalan. Prostoy salon. Bu nima bo'lib chiqqanmi? Ekspert dedimi? Ekspert variant. Shuni qo'yib qo'yaylik. Aka. Ko'radiganlar keyin yana ko'raverar. Nima deyapti bozor? Bozor 38-39 milyonga berilmay turibdi. Lelonim, rezin, hamma yog'i bor. 166 ming yurgan mashina. Xo'p, aka savdoni puli yetmaganga ham kelsa bo'lam variantlar qilib. Naqdga, ha? Shu bermaganingizga nimadir qo'shsa beraverasiz, ha? Kelishamiz. Propan razm savolayotgan kelishamiz. Propan tabletka dedingiz-a? Propan tabletkasi. Tagi degan. Bo'ldi. Kraskalar toza mana shu. Sipilgan hech qanday nima bo'lgan, ular bo'lgan joylari yo'q. Zapaskasi ham bor. Xo'p, shunda eng baland so'ragan narx qancha bo'ldi? Ha? Qanchaga bermadingiz eng balandni? Balandi 39 bo'ldi. 39 ham ko'rdimi bu? 39 ham ko'rdim. Xo'p. Telefon nomeringiz aka? 98.
94 176 54 57. Qayerdik aka? Nishon. Nishonda mashinasi. Telefon qilaverasizlar. Matiz ishqibozlar uchun matizlarni davom ettirib ketaveramiz. Aka, mayli savdosini bersin. Hop degan ekan. Mashg'ulotlarimiz. Bes nechinchi yil ekan aka? 10. Assalomu alaykum. 2010 da ha? Bu 2008. Bu 8 ekan, 2008. Nech pul so'rayapsizlar? Hal egasi yo'q uning. Hal kelmagan egasi. Bu tomonlarga nima gap ekan? Egasi kelganlarni topaylik. Do'stlar, shu Best avtomobil Matiz'ni ko'rsatamiz, shu bilan videomizni yakunlaymiz. Best so'ragan uchun mana shuni ko'raylik ham. Sherzod aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mashina nechinchi yildi? 2012 ekan. Qancha so'rayapsiz? 65 million so'ralyapti do'stlar. 2012 Matiz Best. Kraska tozaga o'xshab turibdi. Mashinaning kraskasiga javob beriladi. Balonlari ham yangi ekan. 13mi bu? Yangi 13li balon, kraska toza, 4 porshinda. 4 porshinda lyuks kondisioner. Lyuks kondisioner, rul gidravliki. Bu gaz ko'rmaganmi deyman mana? Yo'q, yo'q. Qancha yurdi? Probegi? 43000. 43000 probeg yurgan. Mashin bir qo'l. Narxi chiqdimi ekan bozorga? Endi-da. Endi bu yog'i. Qismlar 4 ta. Elektronika hammasi 143 000. Yo, chaqqon mashinda, lekin 4 porshinda bestlar. Baxti jag'ib yopdik biz aka, buni berdim oxiri. Ha? Ko'rasan, ha, yomon qarqali. Boshini. Ey, boshqa turibdi. Ko'rasan. Sherzodbek, buni qanchalikka berasiz? Naqd pul bilan kelsa. 62 million bo'lsa berasiz. Baravarlarchi? Yo, baravarlar. Baravarlarga sal to'g'ri kelmasa, bu ham siznikimi deyman? Bu nechinchi yil? 18. 18. Pachkam deyman deb bo'lsam, ha? 2018 yangisi. Metan ham qo'yilgan ekan. Metan ham bor. Bu nech pullarga? 75 million. 75 million so'm aytilish. Xo'p, ikkita mashina ikkalasi ham kraska toza mana. 56 ming yurgan. Ko'rsatib turibdi, tamos. Bunda ham bir tomchi yo'q-a kraskasi. Bu ham javob berlar, mana metallar orqada. 5600 mi bu? Sal adashdim mi deyman da? 56 ming deb ketdim mi deyman bu? Ha. 56 ming bu. Telefon nomerni berib qo'yasiz. 91 li. 91 216 39 71. Mana shu ikkita mashinaga ham shu nomerga telefon qilishlaringiz mumkin. Ha. 3 porshinli, 4 porshinli qaysi biri ma'qul kelgan bo'lsa, so'rayverasizlar. Ikkalasi ham kraska toza ekan.